Har bir hududda sanoat zonalari tashkil etish orqali tadbirkorlikni yanada rivojlantirishga e'tibor qaratilmoqda. Farg'ona viloyatida ham joriy yil boshidan buyon 66 ta kichik sanoat zonasi tashkil etilgan va ayni paytda ularning soni 88 ga yetgan. Istiqbolli biznes loyihalar amalga oshirilishi natijasida yana 22 mingdan ziyod ish o'rinlari yaratilishi kutilmoqda. Zangara tumanidagi Musavvar Teks paxta to'qimachilik klasteri bugunga qadar sutkasiga 15 tonnagacha paxta xomashyosini kalavalash fabrikalariga ega. Ularning birinchisi Zangarada joylashgan bo'lsa, ikkinchisi Besharixda faoliyat ko'rsatadi. Ammo klaster xo'jaligidagilar bu bilan cheklanmoqchi emaslar. Masalan, mana bu ishlab chiqarish maydonlari, momiq sochiq ishlab chiqarish hamda mato to'qish uchastkalari tashkil etish uchun qurib bitkazilmoqda. Korxonadagilarning aytishlaricha buning uchun yirik miqdorda investitsiyalar jalb etilyapti. Birinchi loyihamiz bu to'qu mahsulotlari, tayyor mahsulotlar chiqarish, bu paplin, satin degan materiallar, bu pastelni bilyo, uy jihozlari ishlaydigan materiallar chiqaramiz. Ikkinchi etapi u momo sochiqlar chiqarish. Undan keyin uni bo'yoq kompleksidan olib kelib, tayyor mahsulotga chiqarishda o'zimizni mahsulot kalava ipdan chiqarish hammasi. Loyihalar qiymati bank tomonidan ajratilgan mablag'imiz 4 million 800 dollar bo'lyapti. 1 million 700 dollar o'zimiz mablag'imizdan hisoblanyapti hozirgi projektlarga. Chinobod 1 kichik sanoat zonasida 17 ta loyiha joylashtirilayotgan bo'lsa, ulardan yana biri Musavvar Teks klasteriga tegishli. Bu yerda 3 million AQSh dollariga teng mablag' sarflanib, yiliga 25 ming tonna paxtani qayta ishlovchi korxona hamda yiliga 15 ming tonna chigitni qayta ishlab o'simlik yog'i ishlab chiqaruvchi sex tashkil qilinadi. Chinobod 1 kichik sanoat zonasi yonida yana bir iqtisodiy hudud shakllantirilyapti. U ham bo'lsa Chinobod yoshlar kichik sanoat zonasidir. Ayni kunlarda mazkur hududda loyihalarni amalga oshirish uchun qurilish montaj ishlari boshlab yuborilgan. Hozirda bu yoshlar kichik sanoat zonasi alohida lotlarga bo'lindi, kommunikatsiya masalalari hisob-kitob qilindi, to'liq byudjet hisobidan amalga oshiriladi. Va shu kunga qadar 49 ta lotga bo'lingan bo'lsa, 32 ta lotga umumiy qiymati qariyb 30 milliard so'mlik yosh tadbirkorlar loyihalari hozir shakllantirildi. Qolgan loyihalar bo'yicha saralash ishlari amalga oshirilmoqda. E'tibor bergan bo'lsangiz, kichik sanoat zonalari aholi punktlaridan chekka hududlarda joylashtirilmoqda. Bu o'z navbatida muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini mazkur sanoat zonalariga yetkazib berishni nazarda tutadi. Shu maqsadlarga erishish uchun Dang'arada ham yirik moliyaviy manbalar ajratilmoqda va suv, gaz, elektr tarmoqlari tortish ishlari moliyalashtirilyapti. Viloyat bo'yicha 45.16 milliard so'm mablag' ajratilgan bo'lsa, ushbu mablag'dan 4.890 million so'm mablag' Dang'ara tumani sanoat zonasini, ikkita sanoat zonasi uchun ajratildi. Gaz tarmog'ini, elektr tarmoqlarini, kanalizatsiya va albatta suv tarmoqlarini tortish ishlari bajarilyapti hozir, boshlandi. Shunday qilib, Farg'ona viloyati bo'yicha bugunga kelib 88 ta kichik sanoat zonasi shakllantirilmoqda va ularda umumiy qiymati 2 trillion 230 milliard so'mga teng 486 ta loyiha joylashmoqda. Bu esa o'z o'rnida 13 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari vujudga keladi degani. Yana bir e'tiborli jihat. Kichik sanoat zonalarining 23 tasi aynan yoshlar uchun ajratilgan bo'lib, ular tomonidan 529 ta loyiha tayyorlangan hamda qariyb 818 milliard so'mga teng investitsiyalar kiritilmoqda.